Qarang, qarang. Ayting degan. Qarayapman. Eshit, gapiring gapingizni. To'y qachon dedi? Qoling qachon? To'yingiz qachon deyapti? Yo'q. Sevishmagansiz ikkilar. Voy, nima deyapsizlar? Kelinglar, mana hozir shu savolga chek qo'yamiz. Shular bilan, a? Seni uchratdim, kuygan ko'nglimning cho'g'i so'ndi. Osmondagi oydan so'ra, oydan ko'ra seni sevdim. Shular bilan yo'q. Kommentariy ham o'qiyamiz aka, kommentariy. Bu mani esmayapti hozir. Shular bilan deydi. Mani ham ko'zimga uchirib turgani yo'q. Mana sizga o'lib turganim yo'q, xavotirlanmang. Chunki yoqmaysizda, siz mani tengim emassiz-da. Juda yoqasiz. Siz mani tengim emassiz, tushunyapsizmi? Osmonmi kibrlanib ketyapti. Qarang, mikrofonimga. Mayli, azizlar, ertagacha o'zinglarni asranglar, sog' salomat bo'linglar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz, azizlar. Mana shunday yaxshi kayfiyat hech qachon sizlarni tark etmasin. Keyingi oy to'yga o'tinglar. To'ylar muborak.